Assalomu alaykum aziz atomchilar va aziz mijozlar. Hozir mana bizaga juda ham ko'pdan ko'p savollar tushyapti. Homilador ayollarga kalsiy iste'mol qilish mumkinmi degan savollar tushyapti. Albatta mumkin. Homiladorlik davrida kalsiy iste'mol qilinsa, onaga va bolaga yetarlicha to'yintirib beriladi va qorindagi bolani suyaklarini boquvvat qilib o'sishiga va nimjon bo'lmasdan boquvvat bo'lib tug'ilib katta bo'lishiga yordam beradi. Ayniqsa yosh bolalarimiz homiladorlik vaqtida kalsiy iste'mol qilingan ona yosh bolalarimiz ko'zini zreniyasi mustahkam bo'lib, sochlarimiz to'kilmasdan, quloqlarimiz og'rimasdan, bo'ylarimiz tezroq o'sishiga va bolalarimizni shu boquvvat bo'lib, mustahkam bo'lib katta bo'lishlariga tezroq imkon yaratib bergan bo'lamiz. Bola farzand dunyoga kelgandan so'ng bolalarimizning suyaklari mustahkam bo'lib, tishlari tezroq chiqib, sochlari tezroq chiqib, tirnoqlari mustahkam, qattiqroq bo'lib chiqishiga va bolani har ona sut emganda o'sha sutni ozuqasini o'ziga olib qoladigan darajadagi moddalarini yetkazib beradi. Endi onaga kelsak, onalarimiz homiladorlik vaqtida kalsiy iste'mol qilishsalar, kalsiyda T vitamin, K vitamin, magniyum bor, yod bor. Organizmdagi har xil o'zi bilmagan kasalliklarni shu kalsiy bilan yengib beradi. Chunki homilador bo'lganingizda barcha oziq-ovqatingizni, kuchingizni farzandga 9 oyda sog'lom bo'lib o'sish uchun yetkazib beramiz. Va farzand ko'rgandan keyin onalarimiz bo'ylarini o'sishini, pasayib qolishini oldini oladi va tishlarini bo'shab qolishlari va tishlar to'kilishi, tishlar zirqirab og'lishi 40 kunda ichida shuni davolaydi, ko'zlarimiz zreniyasini mustahkam qiladi va quyoshdan D vitaminini yetkazib beradi. D 3 vitaminini yetkazib beradi, kalsiyni yetkazib beradi. Kalsiy iste'mol qilgan onalarimiz bola farzand ko'rgandan keyin sochlari tez to'kilishini oldini oladi, tirnoqlari tez-tez sinishini oldini oladi, suyaklari zirqirab og'rishini oldini oladi va g'ovak bo'lib qolishini oldini oladi. O'zingiz bilasiz, har bir ona farzand ko'rgandan keyin 40 kun ichida hamma joylari bo'shaydi. O'sha kalsiy iste'mol qilgan ona bunday holatga chalinmaydi. Chunki homilador bo'lib tuqqandan keyin farzand ko'rgandan so'ng 40 kun ichida sovuq suv ichsangiz tomog'ingiz olib qoladi, tishingizni issiq sovuqligini issiq sovuq qilib qo'yadi, o'shalarni ham oldini oladi. Kalsiy har tomonlama ona bola uchun juda ham yaxshi foyda beradigan narsa. Har bir ayolimiz kalsiy iste'mol qilib farzandingiz uchun yetarli ozuqa yaratib berishingizni taklif qilgan bo'lardim. Chunki kalsiy iste'mol qilmagan ona juda ham nimjon, farzand ko'rgandan keyin ham og'riqqa bo'sh bo'lib qoladi va suyaklari zirqirab og'rib, tish to'kilishlari hollari bo'ladi, soch to'kilishlari va suv ichganda o'zi bilmasdan suv ichib qo'ysa tishlari bo'shab, issiq sovuq bo'lib qolishlari va organizm umuman bo'shab, keyinchalik qaqshab, zirqirab, og'riydigan bo'lib qolishlari mumkin. Aytishadiki, 30 dan o'tgandan keyin o'tin bo'lasan. O'tin bo'lasan degani bu yetarli organizmga yetarli ozuqalar yetib bermasligi sabab tufayli kelib chiqadigan bu borga. Shuning uchun har bir ayolimizga kalsiy tavsiya qilgan bo'lardim va farzand dunyoga kelgandan so'ng 5 oydan so'ng bemalol kalsiyni, mashu kalsiyni 5 oylikdan boshlab berishingiz mumkin. Bu kalsiy og'izda yaxshi eriydi, sutga o'xshagan ta'mi sal shirinroq bolalar uchun va yoshi katta ulg'aygan 70-80 yoshlik ota-bobolarimiz, tishlari yo'q ota-bobolarimiz uchun mo'ljallangan 2700 mg kalsiyimiz bor. Va bu K vitaminda suyak rakini oldini oladigan K vitaminimiz bor. Suyaklarimiz g'ovay bo'lib qolgan joylarimizni to'ldirib beradi. Vitamin K, vitamin D, kalsiy bor, magniyum bor. Bu kalsiyimiz GMP standart tasdiqidan o'tgan mahsulot. Bu kalsiyimiz 2700 mg kalsiy bor. Endi men bu kalsiyimizda 3600 mg kalsiy borligi uchun 9 yoshdan baland bolalarimiz uchun va kattalarimiz uchun tavsiya qilingan
tavsiya qilamiz. Bu ham xuddi shunday GMP standarti tasdiqidan o'tgan. Bunda ko'proq narsalar bor. Bu qattiqroq chaynab iste'mol qilishlar mumkin. Lekin men buni og'izda yaxshi eriydi. Shimib olsangiz, har kuni ertalab ozonga va kechqurun yotar paytingizda iste'mol qilsangiz, suyaklaringiz, illiklaringiz jimirashini sezasiz va organizmda bu kalsiy ishlashni boshlaydi va sizga yetarli ozuqani yetkazib beradi.